Surxondaryo nomining kelib chiqish tarixi qanday? O'zbekiston janubidagi Surxondaryo haqida ko'pchilik bilmasligi mumkin bo'lgan juda qiziqarli tarix yashiringan. Qadimda uni Chaganrud deb atashgan, ammo uning nomi va haqiqiy ma'nosi bizni hayratga soladi. Daryoning dastlabki nomi Surxob, ya'ni Qizil daryo bo'lgan. Bu nom yengilgina emas, u daryoning o'ziga xos sirini ochib beradi va bu daryo suvining yoki atrofidagi tuproqning qizil rangga yaqinligi bilan bog'liq deb taxmin qilinadi. Ammo yana bir qiziqarli jihat bor. Yuqori qismi, ya'ni Denov shahrigacha bo'lgan hududda bu daryo Qizil suv deb ataladi va bu yana bir bor qizil rangiga urg'u beradi. Eng ajablanarlisi shundaki, bu surx nomi faqat daryo bilan cheklanmaydi. Tarixda turkman urug'laridan biri Surxi deb nomlangan va an qo'shimchasi yordamida bu so'z ko'plik shaklini olgan. Demak, Surxondaryo nomi nafaqat geografik nom, balki qadimiy etnik guruhlarning izini, ularning madaniy merosini ham o'zida aks ettiradi. Shunday qilib, Surxondaryo nafaqat suv oqimi, balki tarix va madaniyat oqimini ham ifodalaydi. Har bir tosh, har bir so'qmoqda yashiringan qizil sir bu daryoni nafaqat geografik obyekt, balki mo'jizalar manbaiga aylantiradi.